Assalamualaikum Avustraliyadagi barliq aziz qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Yaqin men qurilish sohasida ishlaydigan qarindoshlarimizdan hukumatning yaqinda e'lon qilgan 25 ming dollarlik yordam puli to'g'riliq ko'p savollarni topshirib oldim. Shuning uchun men bugun bu to'g'riliq ozroq tushuncha berib qo'yay deb o'yladim. Yaqin sanoat organlari bu yilning keyingi yarmida COVID-19 keltirib chiqargan iqtisodning chekinishi sababli 2020 yilning oxirida yangi turalg'i qurilishning 50% tuvallaydiganligini mo'ljarladi. Shuning uchun Avstraliya hukumati qurilish turlariga bo'lgan ehtiyojni oshirish va qurilishchilarni ishga o'rinlashtirishni maqsad qilib, yaqinda shartga to'shadigan uy egalarini, uning ichida birinchi uy sotib oluvchilarni o'z ichiga oldi. 25 ming dollar yordam puli bilan ta'minlab, ularning uy silish yoki cho'ng ko'lamdagi remont orzusiga yordam qiladiganligini bildirdi. Bu yordam pulini olish uchun qurilish to'xtami cho'qim 6-oyning 4-kunidan 12-oyning 31-kunigacha imzolangan bo'lishi kerak ekan. Berilgan 25 ming dollarga boj e'lanmaydi ekan. Mablag' yangi uy silishga yoki hozirgi uyni muayyatlik o'zgartirishga ishlatilgan. Qurilish turining qimmati cho'qim 150 mingdan 750 ming dollargacha bo'lishi kerak. Bu degan gap, agar siz 150 ming dollargacha bir nima qurilish turi bo'yicha kontrakt to'xtamnoma imzolasangiz, uning 25 ming dollarini hukumat berdi degan gap. Siz o'zingizning yanchig'idan yana 125 mingni chiqarsiz degan gap. Yangi uy bo'lmay, boshqa hozirgi o'zingizningki turayotgan uyingizni remont qilmoqchi bo'lsangiz, uyingizningki qimmati cho'qim 1.5 million dollardan tuvan bo'lishi kerak. Agar undan yuqori kelsa, bu pulni olamaydi ekansiz. To'xtam tuzilgan kundan boshlab 3 oy ichida qurilish boshlanishi kerak ekan. Bu degan gap, masalan, bugun to'xtamni tuzgan bo'lsangiz, cho'qim 9-oyda o qurilishni boshlab bo'lishi kerak degan gap. 9-oygacha bu oraliqda bu yordamga erishish uchun yana sizningki kirimingizmi buni ta'sir qildi-ki, bu yordamga erishish uchun cho'qim bo'ytaq bo'lsangiz, sizningki 2019-yillik bosh kirimingiz 125 ming dollardan tuvan bo'lishi kerak. Agar ayol bir oila bo'lsangiz, siz oilaningki hamma birlashma kirimi cho'qim 200 mingdan tuvan bo'lishi kerak. Agar undan yuqori kelsa, iltimos qilmaysiz degan gap. Undan boshqa uy ijara berayotganlar, uy ijara egalariga bu pul berilmaydi-ki. Agar uy ijara berayotgan uylarni remont qilmoqchi bo'lsangizmi, baribir bu pulga iltimos qila olmaydi ekansiz. Bu remont qilish xizmatimi cho'qim turalg'iningki qulaylikligini, bexatarlikni va yashashchanligini oshirishni maqsad qildik-ki. Siz suv ko'lchi yasamoqchi bo'lsangiz, tennis top maydoni, dala oromgohi, qo'tdan yoki mashina iskalati qatorliq turlarni qilmoqchi bo'lsangiz, bularga iltimos qilsangiz bo'lmaydi ekan. Chunki bu asosligi shu turishliq uylarga, turishliq uyninki yashashchanlik, qulaylik, bexatarlikni oshirishni maqsad qilgan ekan. Hozir South Australiyada agar siz tunji uy sotib olmoqchi bo'lsangiz, siz 15 ming dollarga iltimos qila olasiz. U faqat yangi uy yoki bino sotib olganda shu pulga iltimos qila olasiz. Hozir bu federal government, federal hukumat 25 mingni bersa, agar shu o'zimizningki asay hukumatdan agar 15 mingni iltimos qila olsangiz, jami 40 ming degan gap. Men hukumat o'rinlariga telefon qilib, buni cho'qim shundaqmi deb aniqlamadim, lekin mening tushunishimda u ikkisi 2 yerdan beriladigan o'xshamagan yordam pullari bo'lgandan keyin shu ikkisiga iltimos qila olasizlar deb o'ylayman. Lekin 25 mingni iltimos qilish uchun cho'qim bugundan boshlab cho'qim vaqtni tez tutib, 12-oyning oxirigacha kontraktni qilib bo'lishinglar kerak ekan. Ham 3 oyning ichida bu qurilishni boshlab bo'lishinglar kerak. Agar yangi uy sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mush %ni pek yaxshi tutib, mush pullarga iltimos qilib, balroq boshlasanglar bo'lg'udak.